Assalomu alaykum, hurmatli o'rganuvchilar. Bugun HTML bo'yicha ketayotgan 5-chi darsimiz. 5-chi darsimizga xush kelibsiz. Demak, darsimizni boshladik. Bugun sizlar bilan asosan stilga ishlov berish, ya'ni har xil og'ma, bo'rttirib yoki masalan, ko'rgansizlar, sanalar yozayotganda ko'pincha ingliz tilida yozilayotganda sort yoki first dagi st shu so'zda daraja yoziladi yoki indeks yoziladi. Buni ko'pchilik bilsa kerak. Hop, shularni yozish stillarini o'rganamiz va yana bir ikki muhim narsalarni o'rganamiz. Demak, Sublime Text Editor'ı ochib oldim. Bu yerda ikki marta bosish orqali yangi hujjat ochaman va uni Ctrl Shift S orqali saqlayman. Menga D disk kanal uchun HTML bilan darslar. Bugun dars 5. 5-chi dars. Demak, doimgidek .html fayl kengaytmasi bilan saqlaymiz. Uje saqlandi. Demak, boshladik. HTML yozamiz. Blank bir pasta ochildi. Kattaroq qilib olaman. Bugun hop bezak turlari deymiz. Bezak turlari. Demak, avval o'tgan darslardan bir boshdan sekin katta katta takrorlaymiz, ya'ni h1 elementini ochamiz. Bu yerda hop aytaylik business va IT web sahifasiga xush kelibsiz. Hop, Ctrl S basıp sakladım. Şimdi bunu açıp görmem browser'da. Yani işledi mi yok mu tekşirip görüş maksadı da. Okey. Ucu bana işledi. Business White web sayfası hoş gelipsiz. Aldıram etken ben. Hop, H1 element yani H1 tag'ida yazılırken metin bird durup kata şerif bulan çıkardı. Hop, şimdi bizge bir yerde paragraf gerek. Bu yerde demek yazamız. Web sayfa orkali nimele örgeniş mümkün. Selamu aleyküm. Web sayfa hoş geliriz. Web sayfamızda sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Siz bu yerda HTMLga oid videolar va boshqa foydali ma'lumotlar topasiz. Demak, matn ozgina bo'lsa ham kiritib oldik. Ctrl S bosib saqlaymiz. Mana uje chiqdi. Assalomu alaykum. Veb sahifamizda sizni ko'ryapmiz, xursandmiz va hokazo va hokazo. Hop, demak, endi assalomu alaykum so'zi bizga o'tgan darsda takrorlaymiz, ya'ni bu belgi NBSP. Xuddi shuni nusxalaymiz 4-5 marta. Maqsad bu so'zni ochish. Mana hop, endi xuddi shuni ham bu yerga ham qo'yamiz. Mana nisbatan chekkadan surildi. Endi assalomu alaykum so'zini men bo'rttirib, ya'ni shunaqa jirni shriftda yozmoqchiman. Buning uchun hop so'zni topaman va bu yerga kelib b ni o'zida foydalanaman. B mana ko'rib turibsiz, closing tag va opening tag mavjud. Assalomu alaykum so'z unduvi bilan kerak. Ya'ni xuddi shu so'z menda H1 elementida yozgan tekstim kabi bo'rttirib chiqarmoqchiman. Endi Ctrl S bosib saqlaymiz va bu yerga o'tib yangilaymiz. Mana ko'rib turibsiz. Jirniligi deyarli bir xil, ya'ni ko'zga tashlanadigan veb sahifamizda sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Siz bu yerda HTML ga oid videolar va boshqa foydali ma'lumotlarni topasiz. Hop, qaraymiz. Endi HTML so'zi bizga og'ma italik shriftida kerak. Italikka ko'pchilik bilsa kerak.
bilmaydiganlar uchun bu ko'pincha izohlarda yoki kanallarda eng pastda PS da yozib qo'yiladi. Hozir buni ham yozib ko'ramiz. Demak, opening tag i closing tag. Endi xuddi shuni bu yerga ham yozamiz. Ctrl S. Mana. E'tibor bergan bo'lsanglar, bu yerda HTML avval qanday edi? Avval tikka edi. Ya'ni oddiy ko'rin, oddiy boshqa matn harflari kabi oddiy yozilgandi. Endi biz buni italikka o'tkazdik, ya'ni og'ma qildik. Biz bu bilan interface orqali foydalanuvchini diqqat e'tiborini o'zimizga jalb qilish. Hop, endi emphasize text bor. Ya'ni o'zbekcha tarjima qilsa sal boshqacharoq chiqsa kerak. Hop, buni yozib ko'rsataylik avval. Hop. Videolar so'zi emphasize textda chiqsin. M bo'ladi. Buni ham closing tagi M bo'ladi mana. Closing tag doimgidek e'tibor bergan bo'lsanglar kerak. Oldin ham aytganman, bu belgi, ya'ni closing tag boshlanishi slash va closing tag. Bu orada, ya'ni shu joydagi bo'shliqda tagni nomi yoziladi. Hop, demak, saqlaymiz. Emphasize'dan, ya'ni italic kabi bir xil. Bu ham og'ma, lekin ma'lum bir ma'noda sal boshqacharoq. Of strong bor, yana strong strong ham muhim tekst, ya'ni tekstning muhim qismi. Veb sayfamizda sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Bu yerda foydali ma'lumot. Foydali ma'lumot endi bizga muhim tekst bo'ldi. Endi buni belgilab o'tmoqchimiz. Ya'ni strong opening tag ochildi. Strong yopildi. Endi saqlaymiz da yangilaymiz mana. Xuddi bu bold, ya'ni birinchi yozgan jirni matnimiz kabi bir xil bo'ldi. Ko'pchilik aytishi mumkin, bold bilan strong, italic bilan emphasize bir xil deyish mumkin. Ko'rinishidan bir xil, lekin ularni tagida boshqacha yozilgan. E'tibor bergan bo'lsanglar, italicda i harfini o'zi emphasize'da bo'lsa, emphasize boshlang'ich ikki harfi, ya'ni em yozilgan. Hop, endi pastga tushamiz, o'chirib qo'yamiz. Hop, bu yerdan yana bitta tekst ochamiz, ya'ni endi bu matnni inglizcha yozamiz. P today is 9th of February. Today is 9th of February. Hop. İngilizce matnlarda ko'rgansizlar şu derecede yoziladi. Ya'ni oddiy raqamlarning derajasida 2x x kvadrat yoki x kub yozilganda derecede yoziladi. Xuddi shuni biz hozir th ga yozamiz. Ya'ni th ga yozish uchun sub bor. Ya'ni bu opening va closing tag mavjud bo'lgan tag. Bu opening, bu closing tag sub. Endi saqlaymiz va yangilaymiz. Sorry. P yozaman deb B ni yozibman. Hop, darajaga. Hop, ko'rgan bo'lsanglar sub, ya'ni tepaga yozish, darajaga yozish sub bo'ladi. Yoki hop masalan endi pastdan bitta matn yozamiz. Matn emas-ku, bitta so'z yozamiz. H2O. Buni hamma biladi. H2O'ni. Bu ikki indeksda, ya'ni bunaqa bir xil ketma-ketlikda emasda, indeksda nisbatan H o'ng pastki burchagida bo'ladi. O, buni yozish uchun endi boyagi sub'ni yozamiz. Sub opening tagini yozamiz va bu yerga o'tib closing tag bilan slash qo'yishimizga avtomatik o'zi to'ldirib qo'yadi Sublime Text Editor. Hop, endi yo'q, oq qolib ketibdi. Tamomga olib o'tib qo'yamiz. Xuddi shunday edi. Mana.
H2O, ya'ni indeksda. Bu derecede, mesela x kvadrat bo'lsa, bu yerda SUP, ya'ni bu tekdan foydalanasizlar. Agar da bor diyor, indeks orqali yozmoqchi bo'lsanglar, sub orqali yozasizlar. Hop, o'ylaymanki bugungi o'tgan kichkina treningimiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Hop, savollar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha imkon qadar tezroq javob berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Siz uchun eng yaxshilarini saralab boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.